Moddalar 3, 5, 7 kun menopauza davriga o'tdi. Gormonlarni chiqaradi. Demak, birinchi gormon bu har ikkala tarafdan bachadon naylarini oxirida endi mana qo'yib yuboring deb turibdi. Agar mana shu joyda siz buni yorilishiga yo'l qo'yib berilmasa, bu azizlar, bu hajmiy karam sho'rvalarni yaqindan o'rganamiz. Mana tez orada ushbu kanalimizda har xil ma'lumotlar chiqib turganini o'zingiz guvohi bo'lib turibsiz. Bir erkaklar muammosi, bir ayollar muammosi yuzaga chiqarilib, mana shu mavzular ko'tarilib, sizga tushuntirishlar, lavhalar berilmoqda. Ana endi bu safar keyingi galda oldimizda ayollar tuxumdon kistasi va ularni turlari, qanday davolash choralari ko'rilishi haqida ma'lumot tayyorlanish arafasida. Ana endi mana shu ma'lumotni tayyorlashdan oldin ana shu menstrual sikl nima, ovulyatsiya nima, ovulyatsiya jarayoni qanday bo'ladi, tuxumdonni vazifalari nimadan iborat, ana shu ma'lumotlarni siz bilganingizdan keyin xudo xolasa men ayollar kistasi sabablari, unga olib kelib turgan omillar, asoratlari, bepushtlik, ana shunaqa mavzularni sizga yetkazib berganimda yaxshiroq tushunib yetasiz. Mana bu ko'rib turganingiz bu ovulyatsiya jarayonidan tayyor yetilgan tuxum hujayra. Har oyda normada bitta ayolda bitta tuxum hujayra yo o'ng tarafdan yoki chap tarafdan tayyor bo'ladi unda. Bu tayyor bo'lishi bilan mana shu bachadonni ichiga nazar soladigan bo'lsak, mana bu bachadonni o'rtasidan, qoq o'rtasidan bo'lingan holati, uni ham ichki shilliq qavati tayyor turadi. Agar mana shu trubalarda urug'lanish bo'lsa-da, tuxum hujayra bilan spermatozoid hujayrasi ikkalasi birikib homila hosil qilishni boshlasa, mana shu tayyor turgan bachadonni shilliq qavati yopishib ularni mustahkam olib qolishi uchun shu qavat ham tayyor turadi. Ana endi bo'lmadi. Sperma hujayrasi kelmadi, urug'lanish bo'lmadi, ammo ovulyatsiya bo'ldi. Mana bu keldi, tuxum hujayra yetilib ovulyatsiya bo'ldi-da, nay orqali ana shu bachadonni yuzasiga tushadi-da, ozgina kutadi. Endi 1-2 kunning ichida urug'lanmagandan keyin nima bo'ladi? Sekin sizni hayz payti qon kelishingiz boshlanadi. Sekingina nima qo'yadi? Mana shu qonni so'rib oluvchi maxsus ularni qo'yadigan narsasi bor. Uje tushundi ko'rganidan. Demak, bu yerda shilliq qavat ajraldi va u yerda tuxum hujayra bor, keraksiz moddalar bor. Ana shular qon shaklida sekin chiqib ketish kerak. Mana. Demak, qon shaklida menstruatsiyani hayz kelish davrida mana shu keraksiz moddalar 3, 5, 7 kun mobaynida bo'ladigan, mana shu kunlar ichida bo'ladigan, sekin-sekin, oz-ozdan, kam-kamdan bachadonni ichki qavatini, shilliq qavatini ajralib, yomon moddalari bilan tuxum hujayra urug'lanmaga chiqib ketishi mana shu hayz siklidagi, menstrual sikldagi hayz qon kelishi. Ana shu munosabatdan keladi. Lekin xalq ko'pincha tushunib yuradi, qon butun tanadagi hamma narsa tozalanib chiqib ketadi deb o'ylaydi. Aslida unaqa emas. Aslida faqatgina yetilmagan tuxum hujayra bilan bachadonni ichki qavatidagi tayyor turgan qavat, shilliq qavatni, yopishqoq qavatni qon bilan birgalikda o'sha ikkalasini chiqarib yuborish uchun keladigan qon bu. Bo'ldi. Boshqa hech qanaqa u zo'r ishlarni bajarib, mana shu ayolni butun organizmini hamma chiqindilardan tozalaydi degan bu umuman to'g'ri kelmaydigan tushuncha. Ana endi men sizlarga mana shu qon kelgunga qadar tuxumdonda tuxum hujayra qanday yetiladi? Nimaga folikula yorilmaydi? Folikula nimaga yoriladi? Folikula qachon tayyor bo'ladi? Ovulyatsiya qanday yuzaga keladi? Barchasini yaqindan ekran mana shu modellashtirilgan shaklda sizga tushuntirib beraman. Demak, menstrual siklda qon nimaga kelishini bildingiz. Menstrual sikl bu har bir yetilgan qiz va ayol tuxumdonida tuxum hujayra yetilishiga qaratilgan biologik siklik almashib turuvchi jarayon, hodisa organizmdagi normal
Keyingi o'rindagi savol tug'iladi. Normada qiz bolada menstrual sikl qachon boshlanadi? Tibbiy jihatdan qizlar 8 yoshigacha hali organizmi bola bo'ladi. Bolalik davrida bo'ladi. Ana shu 8 yoshidan to 11-15 yoshlar orasida bu qizlarni bachadon ichki reproduktiv tizim a'zolari tayyor bo'ladi. Mana shu qizaloqlar 11 yoshdan 15 yoshgacha bo'lgan davrda menstrual sikldagi hayz kelish, qon kelish boshlanishi norma hisoblanadi. Menstrual sikl har bir yetilgan ayolda necha kundan davomiyligi almashib tursa norma hisoblanadi. O'ta yaxshi ideal ravishdagi menstrual almashuv jarayoni 28 kun. Har 28 kundan almashib turilishi juda a'lo darajada. Ammo lekin istisno tarifasida yana 25 kundan 35 kungacha bo'lgan vaqt davomiyligida almashib turilishi bu ham kichkina norma hisoblanadi. Keyingi savolda menstrual sikl davridagi hayz qon kelish payti davomiyligi necha kun bo'lsa normal hisoblanadi. Ideal normal kun 3 kun. Ammo istisno tarifasida 3, 5, 7 kun. Maksimal 7, kamida 2 kun qon kelish ham norma hisoblanadi. Keyingi savol, klimaks bu nima degan savolga ko'pchilik ayol tushunadi. Men klimaks bo'ldim, hayzim tugadi. Yo'q, klimaks bu menstrual sikl davom qilib keldida, mana shu ayol 45-55 yoshlar atrofida butkul menstruatsiya tugashiga qadar bo'lgan 1 yil mobaynida bir keladi, bir kelmaydi, bir keladi, bir kelmaydi. Mana shu davr klimaks davri. Ammo hali bunda butunlay qon to'xtamadi. Butunlay qon to'xtab 45-55 yoshlarda, 46 yosh bo'ldi yoki bo'lmasam 56 yosh bo'ldi, tugadi, qon kelmay qo'ydi. Bu nima? Bu menopauza. Ketdi. Bu ayol hech qachon endi hayz ko'rmaydi. Ayol menopauza davriga o'tdi. Keyingi savol. Tuxumdon o'zi nima? Tuxumdon ayolni reproduktiv, ya'ni farzand yaratishga qaratilgan a'zosi. Nasl qoldirish uchun o'zida tuxum hujayrasini yetkazib berib turadigan va organizmni gormonlar, boshqa moddalar almashuv jarayonida qatnashadigan kichik a'zosi. Mana bu ayollarning tos suyagi. Ayollarning tos suyagi ichida ayollarning bachadoni joylashadi. Mana. Demak, bachadonga bir tarafidan tos suyagiga bog'langan shaklda har ikkala tarafdan bachadon naylarining oxirida tuxumdonlar joylashadi. Azizlar, bu hajmi karam sho'rvalarni yaqindan o'rganamiz. Bugun asosan mana tuxumdon ichida bo'ladigan jarayon ovulyatsiyaga sekin sho'ng'ishni boshlaymiz. Azizlar, mana shu menstrual sikl davomida hayz qoni kelishdan oldingi bo'ladigan davrda tuxumdonda nimalar bo'ladi, qanday qilib ovulyatsiyaga tayyorgarlik ko'riladi, sizlarga mana shu modellashtirilgan shaklda tushuntirib beraman. Undan oldin tuxumdonlarni qayerda joylashganini bildingiz. Bo'lmasam mana bu bachadon ko'rdingiz, mana bu qini. Bizga hozir mana bu tuxumdon bittasi, mana bu ikkinchi tuxumdon. Bular normal ko'rinishlari. Ana shu tuxumdonlarga sho'ng'iymiz. Buni sho'ng'ishdan oldin tasavvur qilamiz, mana shu tuxumdonni bittasini olib o'rganamiz biz. Demak, shu tuxumdonni bittasini o'rniga biz istisno tarifasida mana shuni tuxumdon deb o'rganamiz hozir. Bo'lmasam bizga buni hozircha keragi yo'q. Tuxumdon nimaligini tushundingiz. Tuxumdon qayerda joylashishini va ikkita bo'lishini bildingiz. Bitta tuxumdonni o'ziga sho'ng'iymiz. Tuxumdonni ko'rinishi yumaloq, ovalsimon. Ya'ni xuddi tovuq tuxumiga o'xshaydi. Uzunasi normada o'zingizda ko'rganingizda 2,5 dan 5,5 cm gacha bo'ladigan bo'lsa, uzunasi sizda demak normal hisoblanadi. Mana bu eniga 1,5 dan 3 cm gacha bo'lsa norma. Qalinligi, buni qalinligi bor. Men bunaqasiga qalinligi 2 cm, 1 cm dan 2 cm gacha bo'ladigan bo'lsa norma. Ana endi buni og'irligi tuxumdonni 5-8 gram, bu ham normal.
Endi azizlar, mana shu tuxumdonni ichiga nazar solamiz. Albatta qoq o'rtasidan kesildi. Mana bu kattalashtirilgan shaklda sizga ko'rsataman mana shuni. Buni endi keragi yo'q. Tuxumdonni ichiga sayohat qilamiz. Albatta sizga oldiniga ko'rsatib o'taman. Mana bu ko'k rangdagi bu vena qon tomiri, qizil rangdagi arteriya qon tomiri. Arteriya qon tomiri tuxumdonni ichiga qonni olib keladi. Kislorod hamda ozuqa moddalari bilan ko'k vena qon tomirdan mana shu to'qimalardagi hujayralardagi chiqindilar chiqib ketadi. Tuxumdonni mana bu tarafi bachadonga borgan tarafi, tuxumdonni yonidan esa tepa qismidan mana bunaqa qilib nay kelib joylashib turadi. Nay ham xuddi shunaqa shaklda bo'ladi. Tuxumdondan bu tarafi bachadonga, bu tarafi tozga birikib turgan bo'ladi. Har bir ayolni miyasida gipofiz degan joyi bor. Gipofiz degan markazi bor. Mana bu miya bo'ladigan bo'lsa, odamni mana shu ayolni miyasini ichida gipofiz degan joyi bo'ladi. Shu miyadagi gipofiz deb aytiluvchi markaz har oyni boshida mana shu ayolning qoniga gormonlarni chiqaradi. Demak, birinchi gormon bu tuxumdonda follikulani stimullovchi gormon. Mana F harfidagi follikula stimullovchi degani bu follikulalarni yetishtirishida mas'ul bo'ladigan gormon. Ana endi keyingi gormon bu mabodo homilador bo'lsa deb prolaktin degan gormonni yetishtirib chiqarib beradi. Mana bu prolaktin. Ana endi follikula stimullovchi follikulani stimullaydi, prolaktin esa ko'krak bezlarini tayyorlaydi. Bundan tashqari lyutinlovchi degan gormon bor. Lyutinlovchi gormon esa san follikula stimullovchini ishi tugagach borib mana shu tayyor bo'lgan follikulani yorib kelasan deb lyutinlovchi, mana L harfida lyutinlovchi gormonni ishlab chiqaradi. Demak, miyadan signal bo'ldi, gormonlar ketdi. Hozircha bizga miyani keragi yo'q. Ana endi oyoqni qo'liga oladi deb mana shu miya tarafdan qonga tushib follikulani stimullovchi gormon yugurib keladi. Tuk keldi-de. Demak, bu follikula stimullovchi gormon tuxumdonga yetib keladi-de. Tuxumdonda ilk kunlarida, menstrual siklning ilk kunlaridagi mana shu kichkina shaklda ko'rib turganingiz 2 millimetrli kichkinagina mayda hujayrani to 14 kun ichida 10 barobar qilib 2 santimetr shaklgacha borishiga ta'minlovchi mana shu follikula stimullovchi gormon hisoblanadi. Demak, dastlabki 2-3 kun ichida primordial follikulalar yaraladi. Bu degani mana bu ingichka ko'rib turibsiz. Hali bu follikulani onasini qornida yotgani. Mana bir nechta turibdi-ku, bulardan millionta bo'ladi. Ammo lekin shu oy yaralishi uchun ulardan qaysi biri kuchli yaralsa, shuni keyinchalik yana kattalashtirilishga qaratiladi. Bularni primordial follikulalar deb aytiladi. Demak, bu ishni bajarib bo'ldi-da, primordial follikulalar keyin yana 2-3 kun ichida birlamchi follikulalar hosil bo'ladi. Mana. Ana endi keyingi 2-3 kun ichida mana shu birlamchi follikuladan atsit deb nomlanuvchi follikula yaraladi. Bittasi ajralib chiqadi bulardan. Mana. Demak, hozir ovulyatsiyaga bo'ladigan jarayon tayyorgarliklar ko'rilmoqda. Follikula yetilmoqda. Follikulani mana shu atsit hujayrasi tayyor bo'ldi. Bu degani bog'chaga bordi bu follikula. Onasini qornidan tug'ildi, keyin chaqaloq bo'ldi, keyin bog'chaga bordi deganidek follikula atsit bo'ldi. Endi bu 9-kunlarida bo'lib turgan voqea. Ayolning siklni 8-9 kunlarida bog'chaga borgan atsit hujayrasi yana oradan 2 kun o'tib 10-11 kunlarida nima bo'ladi? Ikkilamchi follikula hujayrasi bo'ladi. Demak, bu follikula hujayrasi endi maktabga boradigan davri keldi. Ana endi yana oradan 2-3 kun o'tadi. Bu demak, kollejga borib, kollejni tugatgan dominant follikulalar hosil bo'ldi. Bular endi tayyor. Bular уже mani erga berib yuboring deydigan hujayra bo'lib yetilib turibdi. Bularning ichida kerakli bo'lgan hamma moddalar yig'ildi, sarpolari yig'ildi.
kerakli bo'lgan hamma jarayon bo'ldi, pishdi bu. Endi bu yorilishini kutib turadi. Bu endi mana qo'yib yuboring deb turibdi. Agar mana shu joyda siz buni yorilishiga yo'l qo'yib berilmasa, bu keyin mana shu joydan follikulyarni kista hosil bo'ladi. Demak, endi bugungi mavzu mana shuni yorilishi-ku, to'g'rimi? Dominant follikulalar tayyor bo'ldi. Qarang, 13-14 kunlarida dominant follikulari yetilib turibdi. Yorli deb turibdi. Yorilishiga gipofiz kimni jo'natgandi? Ana endi buni ovulyatsiya bo'lishiga bosh-qosh bo'ladigan, to'yida turadigan lyutinlovchi gormon keladi. Demak, uni ovulyatsiya qilib mana shu joyini yorib chiqarib yuborishiga lyutinlovchi gormon kelib sabab bo'ladi. O'rtacha hisobdan bitta ayolni tasavvur qiling, 28 kundan menstrual sikli almashib turadi yoki bo'lmasam qiz bo'ladi. Ana shu 28 kunni boshlang'ich 12-14 kunlari bular follikula yetilishiga ketdi. Qarang. Endi 14-chi, 15-chi, 16-chi, 17-chi, 18, 19, 20-chi, 21-chi kunlarida ovulyatsiya bo'lib, tuxum hujayra nima qiladi? Urug'lanish uchun lyutinlovchi gormon yordamida sekin u svidaniyaga, safarbarlikka ketadi u. Mana ovulyatsiya bo'lishi, mana shu joy yorilib, tuxum hujayra yetilgan, nay deb sekin svidaniyaga o'sha Farhodjonning spermasi bilan uchrashishga ketadigan jarayon. Mana bu yerdan yorilib chiqdi-da, ovulyatsiya bo'ldi bu. Ana endi mana shu yerda tayyor turgan nayga, tuxumdon naylariga, bachadon naylariga u o'tib oladi. Demak, ovulyatsiya jarayonida mana shu joy yorilib, mana bu tuxum hujayrasi trubaga o'tishi uchun lyutinlovchi gormoni kelib bunga yordamlaydi. Agar mana shu ovulyatsiya bo'lib, mana bu joy yorilib, tuxumdonga tushganidan keyin, o'sha ovulyatsiyadan keyin 21-22 xullas 24 soat ichida yoki bo'lmasam uzog'i bilan 48 soat ichida jinsiy aloqa bo'ladigan bo'lsa va u yigitni Farhodjonni spermasini eng kuchlisi yetib kela oladigan bo'lsa, demak, bu yog'i nima bo'ladi? Mana sperma hujayrasi trubaga naylarga keldi. Mana bu oyposhsha ham nay deb yuribdi. Bu oyposhsha yurishi uchun o'zidan oksitotsin degan gormonlarni sachratib yuradi-da. Oksitotsin gormonini bu tuxum hujayra o'zidan ishlab chiqarganda shu trubadagi mushaklarga har safar tushganida o'sha mushaklar qisqaradi. Har qisqarganida bu siljishiga yordam beradi. Chunki uni oyoq qo'llari yo'q-ku. Ana endi agarda shu ikkalasi uchrashuv bo'lsa, bu yog'i xudo xolasa beshik to'y. Chunki bular to'y qilgandan keyin qo'shildi. Bo'lmasa qo'shilgan bo'lsa, to'y qilmasdan qo'shilgan bo'lsa, dorisini topib bering deb yurardi. Ana endi bular qo'shilganidan keyin nima bo'ladi? Homilador bo'lib, qorni qappayadi. Agar mabodo mana shu kunlarda urug'lanish bo'lmagan bo'lsa, urug'lanish bo'lmadi, sperma yo'q, jinsiy aloqa bo'lmadi. Ana endi bu tuxum hujayramiz nima qiladi? Xayr endi alvido deb hayz bilan boya ko'rsatib bergan qon bilan fichu keta qoling biz organizmdan deb chiqib ketadi. Ana shu jarayon menstrual sikl jarayoni. Shu joyda savol tug'iladi, mana bu tuxum hujayra yorilishiga qanday bildi mana shu yoriladigan paytini desa, ovulyatsiya jarayoni bo'lishidan oldin mana bu boyaga aytgan sarpolarni yig'ib o'tirgan dominant follikula hujayrasi bor-ku, ana shu hujayrani ichki tomonidan follikulani o'zi estradiol va follikula stimullovchi gormonni, mana shu gormonni qismlarini ichkaridan yana buni o'zi ham miqdorini ishlab chiqarib ko'paytirib yuboradi. Ana shuni natijasida shu joydan signal boradida, keyin lyutinlovchi gormon keladi. Lyutinlovchi gormon keladida o'zidagi kollaginaza degan fermenti bilan sekin mana bu joylarini yumshatadi. Yorilishi uchun mana shu joylarini mana bu lyutinlovchi gormon keladida boyaga aytgan fermentim bilan kollaginaza degan fermentini yaratib, bu ferment modda esa shu follikulani qobig'ini yupqalashtiradi. Ichkaridan chiqaman deb yotgan tuxum hujayra tashqaridan yupqalashtirish
va mana shu yorilishiga, keyin ovulyatsiya bo'lishiga sabab bo'ladi. Natijada tuxum hujayrasi ozodlikka, nananayga chiqib ketadi. Ana endi shu bilan birgalikda mana bu chiqib ketganini biladi-ku, mana o'rni qoldi-ku. Shu tuxum chiqib ketgan joydan tuxumdondagi granula hujayralari deyiladi. Mana shu qatorga granula hujayralari ingibin degan gormonni hosil qiladi. Bu esa ichkarida boyagi mana buni sarpolarini ishlab chiqarilishini, yetkazib berilishini to'xtatadi. Bo'ldi, to'xtat deydi bizda atmen, follikula уже yetilib, yorilib chiqarib yubordik svidaniyaga deydi-da. Chunki bo'lmasam boyagi ichkaridan yorish uchun chiqarilaveradi. Ko'p chiqarib keyin mana shu joyda yana sariq tanadan kista hosil bo'lishi mumkin. Ana shu ham gormonni to'xtatishi uchun sabab bo'ladi. Ya'ni follikula stimullovchi endi kerak emas-ku, follikulani stimullab bo'ldik, endi uzatib yubordik, svidaniyaga ketdi. Xudo biladi kim bilan uchrashdi u. Endi follikula yorilib ovulyatsiya bo'lib ketdi. Mana uni o'rnida mana bunaqa sariq rangdagi bu nima deyiladi? Yorilgan follikulani o'rnida sariq tanachalar hosil bo'ladi. Demak, follikula stimullovchi gormon to'xtadi, ammo mana bu ovulyatsiya bo'lib yorilib ketgandan keyin mana bu joyda sariq tanachalar hosil bo'ldi-ku. Sariq tanachalarni oldiga keladi-da, mana bu lichillovchi gormon kelib aytadi: "Ey sariq tanachalar, mabodo siz ovulyatsiya qilib jo'natib yuborgan mana bu tuxum hujayra homilador bo'lib qolgudek bo'lsa, ana shu homilani mahkam yopishib turish uchun, keyinchalik rivojlanish uchun davay deydi sariq tanachalariga progesteron degan homiladorlik gormonini ishlab chiqaring deydi. Estradiol, undan tashqari yana androgen degan kabi gormonlarni o'sha bachadonni ichida bola homila oziqlanishi uchun, shu homiladorlik jarayonlari yaxshi bo'lishi uchun ana shu sariq tanalar gormon ishlashni boshlaydi. Mabodo shu urug'lanib ketadigan bo'lsa, bu yoqda sariq tanachalar o'sha gormonlarni tuxumdan orqali yetkazib berib turadi. Agar urug'lanish bo'lmaydigan bo'lsa, mana shu joyda tuxum yorilganida kichkina oksitotsin degan moddani o'ziga tashab ketgan bo'ladi. Shu keladida sekin sariq tanachalarga aytadi: "Ey deydi, уже bo'ldi deydi, u svidaniya qilolmadi deydi, Farhodjonning spermasi yetib kelolmay qon bilan chiqib ketdi u deydi. Ha, bo'ldi aka deydi-da, keyin sariq tanachalari sekin ular kichrayib oq tanachalar hosil bo'ladi. Shu bilan birgalikda mana shu ayolni bir oy ichidagi bo'lgan jarayoni nihoyasiga yetadi va keyinchalik yana keyingi oydan yangi sikl davomini boshlaydi. Xuddi shu tarzda follikula yetilishib, ana shu jarayonlar yana davom qilaveradi. Ayolning organizmida o'rtacha 400-500 marotaba umri davomida follikula hujayrasi ovulyatsiya bo'ladi. Ovulyatsiya nima degani kim biladi? Kommentariyada yozib qoldiring. Ovulyatsiyani eng qisqacha nima deb tushuntira olasiz siz? Ana endi savol berish meni galim. Sizga 4 ta savol beraman. Ana ko'ramiz mana shu 4 ta savolga to'liq qilib chiroyli qisqa lo'nda kommentariyaga kim javob yozalar ekan. Klimaks bilan menopauza bu nima? Ularning farqi nimada? 3-savolim. Follikula yetishyapti, ammo yorilmayapti. Qaysi gormonni tekshirish kerak? 4-savolim. Follikula yetishmayapti. Qaysi gormonni tekshirish kerak? Albatta, orangizda zukkolar borligiga ishonaman. Salomat bo'ling.